Barchaga salom, do'stlar. Yana Zena Bet kanalida sizlar bilan man, Asal. Har doimgidek eslatib o'taman, videolarimizni kontent qilyapmiz, sizlar uchun strategiyalar yaratilyapti va chiroyli videolarni qo'yib, sizlarga максимальный поддержка da bo'lishinglarni iltimos qilib qo'ygan edim, lekin judayam sustsizlar, o'rtoqlar. Kommentariyalarni mong'illatinglar, layk, подписка ni ayamanglar. Telegram kanallarimni ссылка sini ko'rsatyapman, описание da, сохранить da bor, ustiga bitta bossanglar, kirib ketadi. Xo'p, do'stlar, bo'lmasam ketdik. Bugun DBBet kontorasida o'ynaymiz, почти 1 million balans. Iloji boricha shu balansni Gamesdan ko'tarishga harakat qilaman. Поддержка da bo'lsanglar, tamom, yetadi shu. Xo'p, под 7 natdan mayda summadan o'ynashni boshlaymiz. Birinchi o'ynamoqchi bo'lgan o'yinim под 7 nat bo'ldi. Nimagadir shu под 7 natdan o'ynagim keldi. 960, 96 000. Так, 96 000. Iloji boricha zo'r bittada o'xshab berdi. Iloji boricha, do'stlar, to'g'ri, bir yana bor, 145 000. Layk, kommentni ayamanglar, o'rtoqjonlar. Sizlarni поддержка nglar, bilasizlar, rekomendatsiyaga chiqishimizga ancha yordam bo'ladi. 41, 83, 41. Vabankimizga berishini ko'ringlar. Ko'pincha vabankka manga вообще zo'r berib yuboradi. Qo'rqmasdan дух bilan bosganim sababi yangi akkaunt, baribir догон da 100% o'xshab berishligini man bilganim uchun просто bosdim. Xo'p, scratch cardga kiramiz. Scratch carddan 15 000 so'mdan ketdik bo'lmasa. Максимальный поддержка da bo'linglar, do'stlar. Sizlarni поддержка nglar manga, bilasizlar, zavq bag'ishlaydi. Iloji boricha sizlar uchun chiroyli kontentlar qilishga harakat qilyapman. Oy oy oy, mana senga чёткий o'yin, чёткий zo'r. Так, 20 000. Shuning uchun ayamaysizlar degan umiddaman, do'stlarjonlar. Gap bo'lishi mumkin emas, olti koeffitsient cho'q. Так, yana ikki koeffitsient orqasida. Voy, Peter yana oldi berdi deb o'yladim. Так, догон qilamiz. Хотя бы shu summamizni scratch kartdan 5 qilaylik, keyin chiqamiz, do'stlar. Так, 3, 4. Bugun mayda summadan kirdim bu o'yinlarga. Nimagaki har doim ham katta summadan kirib ko'rsatyapsiz, mayda summada ham o'ynab ko'rsatib bering deganligi kirdim shuning uchun. Так, 160 000dan ko'tardik. Давай, shu summamizdan bizga bitta, oy, 8 berdimi deb o'ylovdim. Voy, Peter oltilari bermadi. Так, riski jinnisi bo'lyapti, lekin to'rt koeffitsient. Voy, Peter, oy, mana senga, ma, ol senga degan joyda zo'r beryapti, вообще четкий, gap bo'lishi mumkin emas. 32 qilaylik, yana to'rttada догон bilan. 3, 4, ikki koeffitsient yomon emas, 64 000. 1, 4 koeffitsient yomon emas, 2, oy oy oy, 10 koeffitsient. O'rtoqlar, scratch card вообще zo'r beryapti. Bosinglar, gazini bosinglar, четкий zo'r. Qochib qochib o'ynashga harakat qilamiz iloji boricha. Xo'p, 21 ochkosiga kiramiz endi. Mening suyukli o'yinim. Так, bitta еще просто majburmiz o'sha. Oy, догон, догон siz ish bitmaydi o'zi. Опасный o'yin ketdi hozir. Пожалуйста, bitta yaxshi, yana bitta g'alaba qilib shu summadan. Sanga ishonaman, san мужик san. Maqtagan kelin aynibdi bo'lma, пожалуйста. Voy, Peter, пожалуйста deyapman, пожалуйста, iltimos, shu summadan bitta, iltimos. Sandan nima ketdi g'alaba berish, to'g'rimi? Nima senga g'alaba dedi. Xo'p, nima o'ynaymiz? Так, Apple of Fortune, 60 000 so'm balans. Bizaga iloji boricha eski strategiyamni qo'llab ko'rsataman, o'rtoqlar. Anchadan beri mana shu eski strategiyam bo'yicha o'ynamayotgandim. Oy, g'alaba, mag'lubiyat orqasidan mag'lubiyat berib yuboryapti-ya bu Yupiter. Oy, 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 пожалуйста, bizani догон qilib o'ynashimizga majbur qilmagin, iltimos. Bermaysan, a, bermaysan. Qayoqqayam borarding bermasdan? Qoqib olaman u bermasang. Ho'p, nima o'ynaymiz? Lucky slot, buni ham bitta qoqib chiqaylik. Так, 100 000dan go, давай, Yupiter. Ё-моё, 342 000. Vahima qilyapman. 190 000. Zo'r, endi chiqamiz. Plyus qilyapmizmi, chiqaylik, bo'ldi, все. Nima kerak bizga? Plyus qilib qilib, chiqib chiqib, o'ynab, qochib, shunaqa qilib ko'taramiz. Wild West Gold judayam yaxshi ko'rib o'ynaydigan mani suyukli o'yinlarimdan bittasi. Albatta, g'alaba bermasdan mag'lubiyat berishi 100% aniq edi va men mana bunaqa qilib qoqib olaman. Так, 8 600 000 balans, 900, почти 1 milliondan sekin sekin ko'tarishga harakat qilamiz, o'rtoqlar. Zena promokodi yoki Ernil23 promokodi orqali o'ynasanglar, albatta bo'ladi. Ikkala партнёрка mga, ikkala promokodlarim barcha букмекерский kontoralarga ishlaydi. Faqat ro'yxatdan o'tayotganinglarda promokodni yozib ro'yxatdan o'tsanglar, oktyabrni 15igacha orqamga ketilaydi, 15lar zo'r. Oktyabrni 15igacha shunaqa bonus o'yin ketyapti. Ya'ni qanaqa bonus o'yin ketyapti? Ko'taramiz. Qancha depozit qilsanglar, 500 000ini, o'sha depozitinglarni 50%ini qaytarib beradi. Va Piter oq qizmi, faqat bitta 10 degan joyimga 10 berdi, zo'r. Ba'zidachi vangaligim tutib ketadi boru, bilmay qolaman o'zimga ham, ba'zi tushunmay qolaman, qo'shib berib yuboradi. Spin and Winga, 4x ga qancha deganmiz? 500, yo'q, 350. 500 katta risk bo'lib ketib qoladi. Bitta 4x tushib ber, chiqaman. Javob, va'da, va'da. Voy, please, zo'r, chiqaman. Va'da berdimmi, bajaraman. Erkakmidim bajarmasam va'damni, to'g'rimi? Qizlarjonlar, shu yerga komment yozib ketinglar. Erkak kishidan ko'ra hozir ayollar mard bo'lib qolgan. Dice o'ynaymiz. Давай. Yana bitta. Пожалуйста, bitta. Yaxshi, yetadi. Так, ketdik. Endigi o'yinimiz vampir o'yini bo'lsin. Так, qaranglar, 900 qancha, 1 millionga yaqin оплата qildim. 10x ga ko'tardim hozircha shuni. Так, endi shuni хотя бы bir 20x qilishga harakat qilaman. 140 000ga aylantiramiz. Undan kattasi judayam katta risk bo'lib ketadi. Oy, yomon emas. 5x choq orqasidan 2x choq. Давай. Bitta risking. Давай, bitta respin, пожалуйста. Ko'taramiz, 180 qildik. Vampiri bilasizlar, o'rtoqlar, bersa yomon beraveradi, bermasa, misol uchun, oq qiz. Bosib yuborishi ham hech gap emas, lekin man har doim aytaman, мужик o'yin deyman. Vampirni yaxshi beradi. Давай, 3x. Что-то Darya yo'q, o'rtoqlar. Ozgina dam oltiramiz. Xo'p, kristal. Так, 140 000. 8 koeffitsient yo'q. Yana orqasidan 0,3. Kattaroq yana bitta beradimi? 0,3 ga 0,9. Давай. 2 koeffitsient yomon emas. Zo'r beryapti kristal ham. O'sha endi ko'tarsak, manimcha, bizani oqqizadimi deyapman. 1 koeffitsient tepadan qizil bo'lsa zo'r bo'lardi. Давай. Bitta katta koeffitsient tushib ber. Ko'taramiz 80. Oy oy oy, man senga dedi gap bo'l. Uyalmayib. 14,3 koeffitsient. 14,3 koeffitsient, do'stlar. Вообще joyida ko'taribman boru. Вообще kayf. Voy. Zo'r beryapti boru, вообще, o'rtoqlar. Чёткий beryapti. Xo'p. Killer Klub jonajon o'yinlarimizdan biri hisoblanadi. Go. Xo'p, 2ta, 3ta, 4ta, 5ta. Просто так bomba. Va biz chiqamiz. Chiqmasak ham bo'lmaydi. 5 ta karta bergandan keyin, конечно, chiqish kerak, o'rtoqlar. Swan Mafia strategiyani tushunasizlar. O'ynaymiz. Zo'r. Bittada o'xshab beryapti, o'rtoqlar. Strategiyadan chekkaga chiqmasdan o'ynaydi har doim, har doim. Zo'r. Vau, вообще, vau, zo'r. Вообще ishoninglar, deb shunaqa yaxshi ko'raman. Yangi akkaunt ochib turib, yap-yangi akkauntga shundoq Zena yozib yorib yuborasizlar, do'stlar. Yorib tashlaysizlar. Albatta, aytganimni qilinglar. 21 dan shuni 20 qilaylik. Yetadi. Так, 300 ming ekan. Давай, bizga bitta. Voy, voy, qo'lim qichib, nima stop bosaman. Voy, Peter, o'zim qildim. Bu yerda stop bosishga majbur emas. Давай, bitta g'alaba, пожалуйста. Bitta, пожалуйста, iltimos, zo'r. Так, 19 649. Voy, пожалуйста, пожалуйста, zo'r. Xo'p, 9890, пожалуйста, bitta g'alaba. Voy, Peter. Oy, zo'r, zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Вообще zo'r beryapti, zo'r beryapti. Gazini bosinglar, bo'ldi, всё, bizga nima kerak? 1 million emas, так, o'rtoqlar, sizlardan bitta iltimos qilaman. Mana shu videoga bitta chiroyli komment yozib ketinglar va layk ayamanglar. Telegram kanalimizga esa описание сохранить qoldirilgan va bu yerda sizlarga yana bitta narsa. narsani ko'rsatib o'tishga qaror qildim. Mani singlim yangi ish boshlagan, mana shu yangi boshlagan ishini ko'rsatib o'tmoqchiman. Так, kanali Leyla 23. Mana shu Leyla 23 kanaliga, YouTube kanaliga iloji boricha, qo'linglardan kelgancha максимальный поддержка da bo'lib, layk, подписка, kommentariyani ayamanglar. Bu yerda Telegram kanal ссылка si qo'yilgan, описание ga qo'yib qo'yibdi, lekin xuddi shu Telegram ссылка ni yozib kirsanglar, kirasizlar. Aviatorga zo'r signallar berib boradi. Максимальный поддержка da bo'linglar mana shu singlim uchun ham, o'rtoqlar. Ho'p, iloji boricha, qo'ldan kelgancha sizlarga chiroyli kontentlar qilib ko'rsatib berishga harakat qilaman. Layk, подписка, kommentariyani ayamasanglar bo'ldi. Sizlar bilan Asal bo'ldi. Zena kazinosida maza qilib 1 millionni 20x qildik. Вообще gap bo'lishi mumkin emas. Keyingi videolarda ko'rishguncha o'zinglarni har doim ehtiyot qilinglar, hech ham kasal bo'lmanglar, o'rtoqlar. Sog' bo'linglar.